Salom aziz obunachilar. Bugungi video maqolamiz allaqachon kelajakda yashayotgan aqlli shaharlar haqida bo'ladi. Bu hududlardagi texnologiyalar tirbandliklarda, chiqindilarni utilizatsiya qilishda va insonlarni hayotni saqlab qolishda yordam beradi. Agarda qiziqayotgan bo'lsangiz, unda boshladik. Nyu-York. Nyu-Yorkda xavfsizlikka katta e'tibor qaratiladi. Butun shahar kuzatuv kameralari va o'q ovozi eshitilishi zahot politsiyaga ishora yuboruvchi mikrofonlar bilan ta'minlangan. Shuningdek, bu yerda texnikaning muayyan sohasida yangilik ishlab chiqaruvchi oddiy mutaxassislar foydalanishi mumkin bo'lgan yagona ochiq ma'lumotlar tizimi mavjud. Masalan, uning asosida Hunchlab startapi jinoyatdan xabardor qilish uchun vosita yaratgan. Tizim qaysi hududda va qaysi vaqtda xavfli vaziyat yuzaga kelishi mumkinligini aniqlaydi. 2014 yilda Nyu-Yorkda hamma foydalanishi mumkin bo'lgan Wi-Fi taqdim etildi. Maxsus Link New York terminallari router vazifasini bajaradi. Uning yordamida internet tarmog'iga ulanish, shuningdek smartfonni quvvatlantirish yoki o'rnatilgan displeylarda xaritani ko'rish mumkin. Shahar elektr tarmog'ini tejaydi. Avtomatlashtirilgan tizimlar ko'chalardagi yuklamani o'rganadi va olingan ma'lumotlar asosida yoritish darajasini boshqaradi. Shunga o'xshash Midtown in Motion tizimi tig'iz vaqtlardagi yo'ldagi svetoforlarni moslashtirish uchun tirbandliklar haqidagi axborotlardan foydalanadi. Nyu-Yorkning chiqindi qutilari ham texnologik. Ular Big Belly deb ataladi va quti to'lgani haqida ishorani kommunal xizmatga yuboruvchi datchiklarga ega. Shahar nafaqat texnologiyalar, balki ijtimoiy dasturlar yordamida ham rivoj topib bormoqda. Masalan, ulardan biri Homestead, uysizlarni ishga joylashtirishga yo'naltirilgan. Daydi insonni ko'rgan har bir aholi vakili ijtimoiy xizmat xodimlarini chaqirishi mumkin. Ular ushbu boshpanasi odamga mos keluvchi ish o'rni va boshpana topishga harakat qilishadi. London. Londonning asosiy muammolaridan biri avtomobillar ko'pligidir. Shahar bu muammoni jamoat transportiga investitsiyalar, kunduzgi vaqtda avtolo harakatlangani uchun qo'shimcha soliq va texnologiyalar yordamida bartaraf etmoqda. Texnologiyalar qatoriga haydovchiga bo'sh joy haqida ilova orqali xabar beruvchi aqlli avtomobil to'xtash joylari va yo'lning yuklanganlik darajasini kelib chiqib nisbatan qulayroq transport vositasini maslahat beruvchi navigator dasturini kiritish mumkin. Texnologiyalar London mehmonlarini aeroportning o'zidan qarshi oladi. Hitro terminallarining biridan avtomobillar to'xtash joyigacha Hitro Pods avtomatlashtirilgan vagonlari qatnab turadi. Shuningdek, Londonda yagona ochiq ma'lumotlar ombori ishlaydi. Shahardagi har qanday ma'lumotdan oddiy aholi va dasturiy mahsulotlarni ishlab chiqaruvchilar ham birdek foydalanish mumkin. Shu turdagi ilovalarning miqdori noaniq, ammo 2017 yilda ularning soni 450 taga yetgandi. Asoslangan maqsadlar turfa xil. Bolalarning bog'chaga joylashishidagi navbatdan tortib shaharning siyosiy hayotida ishtirok etishgacha. Reykjavik. Aksariyat aqlli shaharlar faqat qayta tiklanuvchi manbalardan elektr energiyasini olishga intilayotgan bir paytda Reykjavik deyarli bu maqsadga erishdi. Shaharning 70%dan ortiq energiyasi Reykjavik Smart City tomonidan geotermal usulda, ya'ni yerning ichki issiqligidan ishlab chiqariladi. Reykjavik aholisi shaharda harakatlanish uchun Strayto xizmatidan foydalanadi. Bu orqali nafaqat eng yaxshi yo'nalishni topish, balki avtobus uchun chipta sotib olish va jamoat transporti harakatini onlayn kuzatish mumkin. Bundan tashqari, Reykjavikda Better shahar tashabbuslarini taklif etish mumkin bo'lgan xizmat ommalashgan. Uning 10 yillik faoliyati davomida qo'shma sa'y harakatlar natijasida shahar byudjeti o'zining 9 million yevro mablag'ini ajratgan 200 dan ortiq loyiha ishlab chiqilgan. Reykjavik o't o'chiruvchilar va tez yordam xizmat mashinalar svetoforning yashil chirog'ini kutmaydi va yo'l harakatining boshqa ishtirokchilariga ham xalaqit qilmaydi. Buning siri shundaki, Islandiya poytaxtida C-Traffic Stream sun'iy yo'ldoshli tizimdan foydalaniladi. Har bir favqulodda xizmat mashinasida datchik bor. O't o'chiruvchilar yong'inni bartaraf etish uchun yoki shifokorlar bemorni qutqarish uchun yo'l olganlarda sun'iy yo'ldoshlar ularning transport vositasi holatini 5 metrgacha bo'lgan aniqlikda kuzatib boradi va svetoforlar rangini avvaldan yashilga o'zgartirishga ulguradi. Kopengagen. Daniya poytaxtining transport infratuzilmasida birinchi navbatda velosipedlarga ahamiyat qaratilgan.
Bu yerda yashil to'lqin ishlaydi. Tizim svetoforlarini velosipeddan foydalanuvchilar ertalab ishga va kechki payt uyga borishdagi yo'lda kutib qolmasliklari uchun moslashtirib boradi. Velosipedchilarga qulaylik yaratish maqsadida yo'l chetiga qiya chiqindi qutilari o'rnatilgan. Shuningdek, svetofor fazalari haqida ogohlantiruvchi rangli indikatorlarni ham uchratish mumkin. Odamlar tezlashish yoki sekinlashish kerakligini oldindan bilishadi. Kopengagenning Drive No Cashering xizmati BMW i3 elektrokarlarining ijarasini taklif qiladi. Bundan tashqari, agar ayni vaqtda jamoat transportidan foydalanish afzalroq bo'lsa, dastur bu haqda bildirishnoma ham bera oladi. Shaharda havo bilan ishlaydigan tizimli chiqindi qutilarini uchratishingiz mumkin. Ularga tashlangan barcha chiqindilar quvurlar orqali masofaviy omborga so'riladi. Bu usul yo'llarda chiqindi tashuvchi yuk mashinalaridan qutulishga va shaharni ozoda saqlashga imkon beradi. Ekologik Kopengagenda hatto chiqindi yoquvchi deb nomlansa bo'ladigan Emager Bekke zavodi mavjud. U yaqin atrofdagi elektr stansiyasi uchun energiya ishlab chiqaradi va chiqindini yoqishda kondensatdan suv oladi. Binoning Nevaplast qoplamali tomi esa yil bo'yi chang'i qiyaligi vazifasini bajaradi. Kopengagen hukumati 2025 yilgacha uglerod neytral tejashga o'tishni va yerosti qazilma yoqilg'ilaridan butunlay voz kechishni rejalashtirmoqda. Bu maqsadga erishish uchun quyosh panellari va shamol tegirmonlari, shuningdek velosiped va elektromobillarning yanada keng tarqalishiga yordam beradi. Singapur. Singapur aholisi zichligi bo'yicha dunyo yetakchilaridan biridir. Shuning uchun ham u yerda kameralar va turli datchiklarni o'rnatishga alohida ahamiyat qaratiladi. Ushbu moslamalar shahar ko'chalari ozodaligini kuzatish va qolaversa yo'llardagi aholi va avtomobillar oqimini batafsil tahlil qilish imkonini beradi. Singapur haydovchisiz avtomobillar va avtobuslarni harakatlantirgan ilk shaharlardan hisoblanadi. 2022 yilga qadar ular har bir avtomobilni navigatsiya tizimlari va sensorlar bilan jihozlash istagida. Shunda virtual xaritada shahardagi barcha transport vositalarini kuzatish mumkin bo'ladi. Aholining har bir vakili maxsus ID, SingPass deb nomlangan raqamli pasport orqali mahalliy xizmatlardan foydalanishi mumkin. Texnologiyalar sog'liqni saqlash tizimiga ham kirib kelgan. Bu yerda, masalan, masofaviy tibbiy yordam tizimi ishlaydi. Shifokorlar o'z bemorlari bilan video qo'ng'iroqlarni amalga oshiradilar. Ularning ahvoli to'g'risida axborot oladilar. Bu muloqot davomida bemorga dori-darmon buyurishlari va ma'lum mashqlarni tavsiya qilishlari mumkin. Kameralar va sensorlar yordamida ko'rsatmalar qay darajada bajarilganini nazorat qilish mumkin. Keksalar yashaydigan xonadonlar datchiklar bilan jihozlangan. Qurilma agar keksa odam yiqilib tushsa yoki ancha vaqt harakat qilmasa, shifokorlarga yoki uning yaqinlariga xabar yuboradi. Seul. Seul ma'muriyati shahar hududida yangi texnologiyani joriy etmoqchi bo'lsa, avval aholining xatti-harakatlarini sinchkovlik bilan o'rganadi va keyin bir qarorga keladi. Shahardagi tungi avtobuslar ham xuddi shunday yo'lga qo'yildi. Boshlanishiga ular taksi xizmatlariga qo'ng'iroqlarni, so'ngra odamlar yuradigan yo'nalishlarni tahlil qilishdi. Olingan ma'lumotlar tungi transportga talab katta bo'lgan tumanlar xaritasini yaratishga yordam berdi. Natijada shahar ma'murlari atiga 50 ta avtobus yordamida muammoni bartaraf etishdi. Olef elektromobillarining shahardagi sinovi ham shu tarzda o'tkazildi. Ular quvvatni simlardan emas, yo'l ostidan o'tgan elektr tarmog'idan oladi. Xuddi simsiz zaryadlanuvchi smartfon kabi, faqat juda katta. Seulliklar shahar hayotida faol ishtirok etishadi. Barcha axborot omborlari jamoat mulki hisoblanadi. Har qanday dasturchi o'z xizmati yoki ilovasini yaratishda ulardan foydalanishi mumkin va har bir rezident mahalliy islohotlarni muhokama qilishda o'z ovoziga ega. Deyarli barcha seulliklarda smartfonlar va boshqa aqlli uskunalarni uchratamiz. Munitsipal amaldorlar o'zlarining trading dasturini taklif qiladilar. O'rtahol kishilar esa elektronikalarini topshirishlari va yangi jihozni chegirma bilan sotib olishlari mumkin.
Biroq koreyalik vizionerlarning barcha tajribalari ham muvaffaqiyatli bo'lgan deya olmaymiz. Masalan, Seuldan 30 km uzoqlikda barpo etilgan Songdo shahri eng texnologik rivojlangan, ammo aholisi mavjud bo'lmagan hudud bo'lib qolmoqda. Bu yerda chiqindini siqilgan havo bilan yo'q qilish tizimi, oqovasiz suv ta'minoti va boshqa ilg'or texnologiyalar ishlashi kerak edi. Shaharda balandligi 312 metr bo'lgan Northeast Asia Trade Tower osmono'par binosi qurilgandi va xuddi Nyu-Yorkning markaziy xiyoboniga o'xshash ulkan yashil maydon yaratilgandi. Ammo ushbu kelajak shahri yagona asosiy muammoga dosh bera olmadi. Odamlarni o'ziga jalb qila olmadi. Do'stlar, agarda video maqolamiz manzur kelgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizlar bilan Fakta Mine TV kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.